Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar va bizning ijodiy guruhimiz O'zbekiston Milliy arxivida. Biz hozir arxivning kutubxonasidamiz. Bu yerda nihoyatda nodir gazeta va jurnallar saqlanadi. Albatta, turli tarixchi olimlarimizning kitoblari ham aynan mana shu yerga topshiriladi. Mening qo'limga Andijonda chiqadigan nihoyatda qiziq bir jurnal tushib qoldi. Bu jurnalning nomi Vodiynoma. Va bu jurnalda manbalarga asoslangan shunday bir maqolalar ham bosilgan ekanki, bu aynan bosmachilar to'g'risida, ya'ni Turkiston milliy kurashining tarixi haqida juda ajoyib maqolalar yozilgan. Biz bugun sizlarga hali hech kim bu mavzuga qo'l urmagan bir mavzu, ya'ni prokuratura sohasidagi qatag'onlik to'g'risida ham sizlarga ma'lumot berish niyatimiz bor. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuv. Turkiston o'lkasida 1918-yilda sodir bo'lgan qirg'in necha yillar davomida xalqimizdan bekitildi. Bu tarixni ochmoqchi bo'lgan olimlar tazyiqqa uchradi. Eng dahshati, Sovet hukumatining yolg'onlariga jadidlar ham chuv tushgan edi. Yangi tuzum va hayotni va'da bergan Sovet qarchalonlariga ishonishib, natijada o'zlari qatag'on bo'lib ketishdi. Bu qirg'inda ishtirok etganlarning o'zlari ham keyinchalik qatag'onga uchradi. Shu yusunda millatning ziyolilari yo'q qilindi. Yurt ozodligi uchun kurashganlarga esa bosmachi tamg'asi urildi. Ushbu tarix haqida bu yerda saqlanayotgan shaxsiy hujjatlar va gazetalardan o'qishingiz mumkin. Andijon Davlat universitetining hamda Andijon Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi tadqiqotchilari va ilmiy xodimlari ilk marotaba prokuratura Qatag'on haqida kitob chop qilishga kirishdilar. Sovet hokimiyatining Qatag'on siyosati va uning fojiali oqibatlari masalasi bilan men 80-yil oxirlarida qo'l urganman. Chunki ungacha nomzodlik, doktorlik dissertatsiyalar ustida ishlaganimda ittifoqining turli arxivlarida bo'lib, ana shu mutlaqo maxfiy tamg'asi ostiga yotgan hujjatlardan tanishgan edim. Lekin armondir qolardim. Uni o'sha vaqtdagi bor haqiqatni yozish imkoniyati yo'q edi. Faqat Sovet hokimiyatini, partiyani g'alabasini aytish mumkin edi xolos. Lekin shunda men ana shu hujjatlarni turli xil yo'llarni olib turgandim. Ana endi 89-yillardan boshlab men shu Qatag'on qurbonlari ro'zini astoydil ishlay boshladim. Chunki matbuotda, adabiyotda, boshqa hamma sohada oshkoralik bo'ldi, haqiqat, adolatni tiklash jarayoni boshlandi. Mana shu menga dalda berib, 90-yillar oxiri, 2000-yillar boshlarida men nihoyatda katta arxivlarda ishladim. Endi bitta narsa aytish kerakki, butun sobiq ittifoq respublikalarining birontasida hozirgacha prokuratura, militsiya, sud organlarida xizmat qilgan, lekin qatag'on qilinganlarda aytishmagan, yozishmagan. Mana endi bosh prokurorning 40-chi farmoyishi va unda ilgari surilgan fikrlar, g'oyalar meni shu sohada mutaxassis sifatida nihoyatda aytaylik shu quvonchga to'ldirdi. Ya'ni hali qalbimizni to'risida saqlanib turgan g'oyani, fikrni bemalol aytishga izn berildi. Ya'ni men shu o'sha qatag'onni amalga oshirishda bevosita ishtirok etgan kuch ishlatish organlari xodimlarining o'zlari ham qatag'on qilinganda, ishni bitirgandan keyin endi ular ham o'zidan gullab boshqalarga aytmasin deb turib tepasi turganlardi. Ular yana qatag'on qilinganda, ana endi uchlikni, masalan, O'zbekiston Respublikasidagi uchlik, buni Moskva tayinlagan, o'shunda albatta prokurorlar bo'lgan, shunda uchlik tarkibida NKVD nimalari bo'lgan, O'zbekiston Kompartiyasi markaziy sekretarlari ham kiritilgan. Jadidlar yangi zamon kelishiga qattiq ishondilar.
Ayrim paytlarda sovetlar hattoki ularni chet ellarda o'qitish uchun o'qishning pulini ham to'lab berishdi. Maqsad millatning iqtidorlilarini saralab olish edi. Arxivda jadidchi Abdurahim Yusufzoda haqida ham manbalar saqlanib qolgan. Sovet hukumatı dastlab shu jadidchilar bilan ozgina g'oyalar yaqinligi uchun shu hamkorlik qilishga, ularni jalb qilishga muvaffaq bo'ladi hamkorlikka. Sovet hukumatining g'oyalariga jadidlarning bir qismi ishongan holatda ularga xizmat qila boshlaydi. Va ularning soxta g'oyalariga ishonib, hattoki o'zini vatandoshlariga ham qarshi borgan holatlarni mana hozirgi kunda O'zbekiston Milliy arxivida kuzatmoqdamiz. Shunday shaxslardan biri o'zimning tadqiqot mavzuim hisoblanadi, jadidchi Abdurahim Yusufzoda. O'zi Andijonda tavallud topgan, arab, fors, turk tillarining bilimdoni, rus tilida ham erkin so'zlasha olgan, o'zi diniy muhitda tarbiyalangan, diniy muhitda katta bo'lgan, biroq mamlakatdagi qoloq vaziyatga befarq qarab turmagan holatda jadidchilik harakatiga qo'shilgan. Yosh buxoroliklar firqasining faol a'zosi bo'lgan. Fayzli Xo'jayevning yelkadoshi, safdoshi bo'lgan. Ko'plab nozirliklarda faoliyat ko'rsatgan, Qobulda, Moskvada, Buxoro Xalq Sovet Respublikasi degan mamlakat yashagan 1920-24 yillarda shunga chin ko'ngildan xizmat qilgan. 1922 yılda Adliya Halk Naziri etib tayinlangan ve bir vaqtni o'zida bosh prokuror vazifasini ham bajargan. O'zi 1917 yılda prokuratura tugatilgan bolsheviklar tomonidan. Mehnatkash xalqning düşman organi sifatida tugatilgan, lekin 1922 yılda bu xato g'oya ekanligi ma'lum bo'lib qolgan. Chunki mansab suiiste'molchilari juda ko'payib ketgan. 1922 yılda aynan shu yilning o'zidayoq Abdurahim Yusufzoda Adliya Naziri etib tayinlanadi ve bir yil davomida shu qisqa vaqt davomida ishlagan bo'lsa ham ulkan islohotlar olib borishga muvaffaq bo'ladi. Qozilik ishlarini, sud ishlarini tartibga soladi. Va bir vaqtning o'zida, to'g'ri ta'kidladingiz, o'sha vaqtda Sharqiy Buxoroda istiqlolchilik harakati deymiz, qurolli qarshilik ko'rsatish harakati deymiz, shu harakat juda avj olgan vaqt edi. Va majbur bo'ladi, shu diktatorlik komissiyasi tuziladi aynan shu yillarda. Shuni tarkibida komissiya a'zosi bo'lib ishlaydi va ularga qarshi kurashadi sovetlarning g'oyalariga ishongan holatda. Va aynan shu vaziyat tufayli va aynan shu ishlari tufayli o'zi ham keyinchalik qatag'on qilinadi. Ularga yon bosgan shaxs sifatida keyinchalik o'zi ham qatag'on qilinadi. Va bu fojianing bir yorqin misoli deb ayta olaman. Biroq sovet hukumatining shu mahalliy shaxslarga nisbatan bo'lgan siyosati, ularga nisbatan qatag'on siyosati tufayli bir necha bor tergov jarayoniga tortilgan va nihoyat 1937 yil 25 oktyabrda otuvga hukm qilinib, qatag'on qilingan shaxslardan biri hisoblanadi. Badriddinovchilar, Qosimovchilar degan so'zlar bilan ko'pchilikka nohaq ayb qo'yilib, qatag'on qilingan millatdoshlarimiz bor. Avval Badriddinov ham, Qosimov ham jadidlarni yaxshi bilgani bois, ularning aybsiz ekanligini bilib, ko'pini oqlab yuborishadi. Bu esa O'zbekiston Respublikasi qatag'on uchligiga aslo yoqmaydi. Afsuski, ularni ham har qanday usullar bilan ayb topishib, otuvga hukm etaverishgan. Badriddinovchilik, Qosimovchilik tamg'asi ostida qatag'on qilingan shaxslarning tarixini o'rganishga kirishilgan va bu bo'yicha bir qancha darsliklarda, o'quv qo'llanma ilmiy maqolalarda ma'lum ma'lumotlar berilgan. Yaqinda xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorining 11 sentyabr 2023 yılda prokuratura tizimida faoliyat ko'rsatib, qatag'onga uchragan prokuratura xodimlarining nomini aniqlash, ularni tabarruk nomini tiklash va ular haqida bir xotira kitobini yaratish bo'yicha 40 sonli farmoyish e'lon qilindi. Shu farmoyishga binoan biz bir qancha prokuratura sohasida faoliyat ko'rsatgan nohaq qatag'on qilingan shaxslarni aniqlashga kirishdik va shulardan biri andijonlik Andijonda yashagan Shamsi Aliyevich Badriddinovni faoliyatini chuqurroq tahlil qilishni bugun maqsad qilgan edim. Shamsi Badriddinov 1909 yilda Tataristonning Tyutor shahrida tug'ilgan. 1913 yilda Andijonga kelgan va bu yerda Andijonda aynan tog'asi yordamida shu Andijon zaminining ziyolilaridan tahsil olgan. Va 1929 yilning noyabridan 1932 yilning may oyiga qadar O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining prokurori lavozimida ishlagan.
Shamsi Badirdinovga qo'yilgan ayblar mana hujjatlarda biz o'rganish jarayonida bilyapmizki, bu sud jarayonini ham markazdan maxsus sayyor sud tashrif buyurgan. Ular Anton Saratovskiy raisligida va Katanyan davlat qarorlovchisi sifatida 1932-yilning 5-maydan 1932-yilning 15-iyunga qadar sud jarayoni bo'lib o'tgan. Sudning 39 ta yig'ilishi bo'lgan va mana shu yig'ilishlarning barchasida Shamsiddinov va uning sheriklari ustidan tergov olib borilgan va ularga millatchilikda, mahalliychilikda o'z kasbini, o'zini mansabini suiiste'mol qilishlikda qo'shtirnoq ichidagi ayblar qo'yilgan. Arxiv hujjatlarini ko'rish jarayonida aybnomalarni ham aynan biz shu Qizil O'zbekiston gazetasidan topdik va ular shu Qizil O'zbekistonning 1932-yil 6-maydagi sonida aybnoma nomi bilan chiqarilgan. Va ularni sud jarayoni yakuni ham qizig'i shundaki, Qizil O'zbekiston gazetasining 1932-yil 18-iyundagi sonida ularga hukm o'qilgan. Hukm ham gazetada e'lon qilingan. Hujjatlarni o'rganish jarayonida shu narsalarga guvoh bo'lyapmizki, Shamsi Badirdinovni shu Andijondagi faoliyatiga, Farg'ona okrugidagi faoliyatiga, xususan O'zbekiston Oliy sudi prokurori davridagi faoliyatida huquq tartibot idoralarida milliy muxolifatchilarga, ya'ni o'sha davrda biz hozir bosmachilar deb atalyapmiz, milliy istiqlolchilarga yon bosganligini yoki ularga tayinlangan qamoq jazolarini kamaytirish yo ularni jazodan ozod etilgan ayblarini sud jarayonida sud raisi va davlat qarorlovchisi Katanyan tomonidan qo'yilib borilgan. Badriddinov Shamsiddin Ali o'g'li juda bilimli, zakiy inson edi. U yoshligidan ma'rifatparvar jadidchilar qo'lida tarbiya topdi. Dinu diyonati mustahkam kishi edi. Shu sabab u bu adolatsizliklarga chiday olmadi. Imkon boricha jadidlarga qayishdi. Uning bilimi shu qadar kuchli ediki, har safar sudda qatog'on uchlik unga ayb qo'ya olmas edi. Shamsi Badriddinov amakisi Vayfining yordam bilan Andijonga 13 yoshida ishlash uchun keladi. Shamsi Badriddinov ta'jublangan joyim shunday ayblanganki, O'zbekiston milliy taraqqiyparvarlarini ya'ni o'sha paytda bosmachilar deb ayblangan, qamalgan shaxslarni jazosini yengillashtirishda ayblangan. Shamsiddinovni sud jarayonida 5 nafar shaxsni ish ko'rilgan. Ularga 2 yil, 7 yil, 10 yil qamoq jazosi berilgan. Shamsi Badriddinovga esa avval otuvga hukm qilingan. So'ng 10 yilga qamoq jazosiga tayinlangan. Shamsi Badriddinovni sudi 1 oy davom etgan bo'lsa, ya'ni 1932-yil 5-maydan 15-iyungacha davom etgan bo'lsa, sudni 39 ta ish ko'rilgan. O'zbekistonskaya pravda gazetasida 5-6-maydan boshlab 15-iyulga qadar taraqqiyparvar inson, ya'ni Shamsi Badriddinovni xalqqa o'zlarini ishlarini yashirib, yovuz niyatlarini yashirib, xalqqa ularni yomon ko'rsatib gazetani har kunlik sonlarida juda yomon nomlar bilan gazetada berib borilgan. Sud proseslari ham berib borilgan. Qatag'on qurboni bo'lishni istamagan Turkiston aholisidan 2 milliondan oshig'i yurtni tark etishgan. Uyida eski qadimgi kitoblarni saqlagani uchungina 3600 dan ortiq kishilar qamoqxonalarga tashlangan. Qatag'on mashinasi eng avvalo ziyoli, ma'rifatparvar kishilarga qaratilgan edi. Eng dahshatli qatag'on yillari esa 1937-yillarga to'g'ri keldi. O'zbekiston Respublikasi qatag'on qilish bo'yicha uchligini nimasi rahbari Andijondagi
şu katakombun tepesi turgan Charlie degen ofitserni chaqirib, sizlar anjaniylar juda aytaylik masalani paysalga solyapsizlar, ishlamayapsizlar, planni bajarmayapsizlar deb qattiq iskanchaga oladi. Axir bo'lmayapti shunaq odamlar, yo'q, boshqa borini qilyapmiz deganda planni bajarish uchun nima qilasan, bilasanmi nima qilish kerak degan. Xo'p, anjanda adresli byuro bormi degan. Ha, bor. Şu adresi bürodagi, tarkibidagi, xorijdagi bular bormi, xorijliklar? Ana shularni qilsang bo'lmaydi degan. Qarang, shunday darajada ongli ravishda. Natijada Charlie uning atrofida boshqa bir kitobni yozganmiz. Chekistlarning o'zlari ham keyin ana shu ishlarni qilib turib, keyin ularni o'zini ham qatag'on qilganda. Prokuror bo'lmi, ichki ishlar boshqarmasi, ichki ishlar xodimimi, sud, bular dahshat bo'lgan. Millatimiz o'sha davrda eng murakkab davrni o'z boshidan kechirdi. Fitnalar qurboni bo'ldi. Ocharchilik va qurg'oqchilik tufayli iqtisodiy tang ahvolni boshidan kechirdi. Badriddinov bu holatlarning barchasiga guvoh bo'lgan inson edi. Ayrim prokurorlar, boshqalar, masalan, Badriddinov oladigan bo'lsak, u Anjandagi milliy burjuaziyaning tipik vakili, ajoyib inson Ahmadbek Hojini nasib ishlagan. Ahmadbek Hoji Temirbekov jadidchilarning homisi bo'lgan. Endi o'sha odam Badriddinov 1898 yilgi Anjon qo'zg'alonini ham biladi. 9 yil kelganda 2 yil bütün aytaylik xalq biladi nima bo'ldi. Uni bilgan. Keyin fevral inqilobi, oktyabr to'ntarishi bularni ham yoki undan keyin bosmachilik deb nom chiqarib, isyonchilarga qarshi kurashlarni bular hammasini bilib borganda, ya'ni o'spirin bo'lgan, jadidchilarni ham yaxshi bilgan, Badriddinov bolsheviklarni ham yaxshi bilgan. Murosay madorat deb endi savodli bo'lgan, o'qigan, boshlagan o'sha jadidchi bo'lgan Ahmadbek Hoji Temirbekni tarbiyasini olgan. 13-14 yoshda kelganda bu yer Anjonga, Tataristondan. Anjondagi muhitni, o'sha vaqtdagi eski shahardagi holatlar juda yaxshi bilgan. Eski shahar boshqa, yangi shahar boshqa bo'lganda, dashnoq qirganlarni ko'rgan. O'sha 18-yildagi, 17-yildagi ayniqsa dashnoqlarning Anjondagi qirg'ini oxir kuchli bo'lgan. Prokuratura qatog'oni ilk marotaba yoritilmoqda. Hali bu borada ko'plab ishlar amalga oshirilib, manbalar o'rganilishi lozim. Manbalar esa O'zbekiston Milliy arxivi, Respublika prokuratura arxivlarida talaygina. Bu mavzuda prokuraturaning muzeyi ham tashkil etilgan. Avvalambor shuni ta'kidlab o'tish kerak, bu zamonga xulosa berish juda qiyin, juda murakkab zamon, chunki sovetlarga xizmat qilish sohasi deb olishimiz mumkin yoki mahalliy aholiga qarshi kurashgan deb olishimiz mumkin yoki o'sha vaqt zamon qurboni deb ularni ko'rsatishimiz mumkin. O'ta murakkab, bunga to'g'ri xulosa qilish kerak avvalambor va hattoki shu arxiv hujjatlarining o'zi ham bir to'laqonli material bo'lib xizmat qila olmaydi ba'zi holatlarda. Og'zaki tarix yoki boshqa metodlarga suyanishimiz o'ta muhim, lekin bundan hosil bo'lgan xulosalar albatta kelajakdagi prokuratura organ xodimlari uchun yoki tarixchilar uchun ulkan ahamiyatga ega deb hisoblayman. Hozirgi kunda olib borilayotgan tadqiqotlar va uni natijasi sifatida bir necha kitoblarni e'lon qilinishi, monografiyalarni e'lon qilishdan asosiy maqsad bu xalqimiz uchun foyda bo'lishi kerak. Nafaqat xalqimiz, mana prokuratura organi xodimlari uchun ham ibrat maktabi bo'lib xizmat qilishi darkor. Chunki ular zamonga qaramasdan, o'sha vaqtda qiyinchiliklarga qaramasdan, mana ko'pchilik Shamsiddin Badriddinovni olamizmi, Yusufzodami, Badriddin Sharipovmi yoki boshqa prokurorlar o'sha zamonda murakkab vaziyatga qaramasdan vijdon amriga bo'ysungan holatda juda ko'plab shaxslarni oqloviga erishgan, ozod qilinishiga ham erishgan, ya'ni qonun ishlashini ta'minlagan va shuning uchun ham keyinchalik qatag'on qilingan. Va mana hozirgi kunda tarixda qoldi bu insonlar, bu insonlarning xizmatlari hozirgi kunda mana yosh avlodlar tomonidan ham
baho berilyapti, ijobiy baho berilyapti va o'ylashimcha bizning kelajakda vujudga keluvchi shu tadqiqotlarimiz, monografiyalarimiz ham xalqimiz uchun ulkan ahamiyat kasb etadi. Har bir sohada qatag'on qurbonlari bo'lgan. Bu tarixni yoshlarimiz xulosa qilishlari uchun ham o'rganishimiz kerak. Har qanday vaziyatda ham o'z vijdoniga sodiq qolganlar esa baribir ro'yobga chiqadi. Biz shahid ketgan bobolarimiz ruhi haqqi bu tarixni unutmasligimiz juda muhim. Qadrli teletomoshabinlar, bu yerda saqlanayotgan ko'plab gazeta, jurnal va kitoblarda hali tadqiqotchilar o'rganib ulgurmagan nihoyatda qadrli va qimmatli manbalar ham bor. O'ylaymizki, bizning ko'rsatuvimizdan keyin mana shu manbalarga tadqiqotchilarimiz qiziqadilar va ular bilan shug'ullanadilar. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.